Bismillahirrahmanirrahim. Alamlarını yaratıp mahlukatlar içi de en afzalı da bilgen, süygen bandalarını söz bilen bağlayan Allah da Allah gibi hesap hamdü sanalar. O da halimlik ve yumuşaklık ve mihribanlık bilen dana dana nut kılıp dinleyicilerine yürek yüreklerge cevap bulgen ve yani şimdi güzel nutk sahibi bulgen Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'ge behisab durudu salamı salavatlar ve salamlar uzatının ahli ailesi'ge ve ahli beyti'ge bulsun ve sahabelerge kuplep salamlarını Allah yetkisin. Söz ve nutk dünyadaki en kadirli narsa bulgen için hem Allah Teala bendeleri bilen uzunu arası da kuprik kılıp sözünü tanladı. Çünkü onge itibarlı buluş kadim kadimden adamlarga bir dasturul amal, hayot yo'li, balki hayotni bir mayoqi sifatida bo'lib kelyapti. Nutq qilish, notiqlik, voizlik, nutq san'ati, nutq madaniyati va mahorati juda qadim kasb. Qadim-qadimdan ham o'sha nutq qiluvchilar xalqi orasida qadrlangan bu tarixdan ayon. Hattoki Hazreti Alisher Navoiy ham o'zlari so'z mulkining sultoni bo'lishlariga qaramasdan, lekin g'azallarni voiz koshfiga o'qitishni juda xush ko'rganlar. Shundoq ekan, nutq qilish uchun kishida mahorat, zavq va shavq va iste'dodni ma'lum bir qirralari bo'lishi kerak. Nutq qilish uchun eng birinchi insonning nafasi to'g'ri bo'lishi kerak. Turli mashqlar orqali chiroyli va ravon nutq qilishga yetib kelinadi. Nutqda eng asosiy poydevorlar demak nafas va diktsiya, artikulyatsiya degan tushunchalar. Birinchi bo'lib biz nafasni joyiga qo'yib olishimiz kerak. Nafasimiz joyiga tushgandan keyin diktsiya bilan artikulyatsiya mana shu bizni ish qurolimizni sozlab olishimiz kerak. Chunki duradgorning teshasi o'tkir bo'lmasa, qassobni pichog'i o'tkir bo'lmasa işini o'zini qoyillatib qila olmaydi. Shuning uchun tilimiz o'tkir va ravon bo'lishi kerak. Nutq turli xil yo'nalishlari bor. Uni albatta farqlab olish kerak. Gapiradigan har qanday odam notiq hisoblanmaydi. Balki ko'p gapiradigan odamni xalqimiz o'zini iborasi bilan mahmadona deydi. Mahmadona odam tez odamni joniga tegadi. Nutq qilishni o'ziga xos jihatlari, qonun qoidalari bor. Nutq qilishda eng avvalo nutq qayerdan chiqadi degan savolga javob topib olish kerak. Nutq qayerdan chiqadi? Qaysi a'zo nutq qiladi? Xo'sh, ko'pchilik shu til deydi, ovoz deydi, og'iz deydi. Aslida nutqni maydon va maskani qalb. U qachonki qalbdan chiqsa, qalblarga yetib boradi. Agar qalbdan chiqmasa, qalbga ta'sir qilmaydi. Nutq qilganda eng avvalo tinglovchi bilan hisoblashish kerak. Ayrim mamlakatlarda jazo kameralariga chivinni ovozini qo'yib qo'yishar ekan jazolanuvchiga. U chivinni ovozi qilib turar ekan. Tasavvur qilyapsizmi? Bir daqiqa chida olmaysiz. 24 soat shunaqa qilib tursa odam hamma narsaga rozi bo'lib ketar ekan. Bu ham azob ekanda odamga. Endi aytadiki, bir xil tonda ming'illab nutq qiladigan odam o'sha jazo kamerasidagi chivinga tenglashadi. Endi biz nutq qilyapmiz deymiz. Biz dars beryapmiz deymiz. Lekin bir xil zavqsiz, shavqsiz ehtirossiz, yuraksiz gapiradigan bo'lsak, o'sha chivinga tenglashib qolar ekamiz. Keyin nutq bevosita insonning psixologiyasi bilan bog'liq. Nutq qilayotganda eng avvalo insonning tashqi qiyofasi, ovozi juda ham muhim. Nutq borasida turli xil test sinovlari o'tkazilgan, ularni ayrimlarini aytib o'taman. Misol uchun bir test sinovida katta marketni oldiga eshigi o'zi ochilib yopiladigan marketni eshigini oldiga katta bahaybat itni qo'yib qo'ygan. Odamlar eshikdan chiqmayapti.
nimaga chiqmayapsizlar? Chiqaveringlar deb e'lon qilishyapti, ovoz kelyapti. Hamma hayron bo'lyapti, ovozga qarayapti. Bu esi bormi deyapti. Eshigining tagida katta kuchuk turibdi deyapti. Bir mahal yana e'lon qilyapti. Sizlar kuchuk deb o'ylagan narsa aslında gibrid. Bu echkini kuchukka o'xshagan bir qiyofasi. Chiqaveringlar, bu echki kuchuk emas deyapti. Odamlar kulyapti, lekin chiqmayapti hech kim. Testni ikkinchi sinovi bo'lyapti. Ozginadan keyin o'sha katta kuchukning o'rniga 5-6 ta mayda-mayda kuchukchalarni qo'yib yuboryapti. Odamlar bemalol chiqib kelishyapti. 15 daqiqaning ichida faqat 2 ta qiz, yoshroq qiz sal o'zini tisargandek bo'ldi, lekin ular ham bemalol chiqib ketyapti. Nima demoqchi? Notiq sher yurak, shahdam qadam salobatli bo'lish kerak. Nutqda ham salobat bo'lish kerak, o'zida ham salobat bo'lish kerak. O'rmonda hech qachon saylov bo'lmaydi. Lekin sher o'rmonni podshohi hisoblanadi. Nimaga desa, sher nara tortadi. Sherning narasiga har qanday hayvon bo'ysunadi. Demak, nutq qilishda ovoz o'ta muhim. Endi diniy sohada bitta istisno bor. U ham bo'lsa inson o'ta olim bo'lsa, o'ta bilimdon bo'lsa, u juda past gapirsa ham talabalar quloqini tutib eshitishga majbur bo'ladi. Lekin o'sha olim agarda fasohat va balog'at bilan nutq qiladigan bo'lsa, odamlar xotirjam eshitishadi. Va eshitganda ham yuragiga, qalbiga ko'proq kirib boradi. Nutqda albatta yana e'tibor beradigan jihatimiz kim haqida, nima haqida, qanday vaziyat haqida gapirayotganimizni hisobga olishimiz kerak bo'ladi. Hozir yana bitta test o'tamiz. Diqqat bilan so'zma-so'z quloq solib turasizlar. Bolaligimda maktabga ketayotsam, ko'chani boshida bir odam: "Ha, bolam. Ya, maktabga ketyapsizmi? Barakalloh. Olim bo'ling, katta yigit bo'ling" deb duo qilardi. Qarang, men faqat ohang bilan u odamning kimligini sizlar tasavvuringizda uyg'otdim. Men aytmadim u kishini kimligini, bir odam dedim, jinsini aytmadim, yoshini aytmadim. Lekin sizlar tasavvuringizlar ishladi. Chunki inson psixologiyasida tasavvur juda tez ishlaydi. Mana misol uchun hozir limonni tishladim desam, hammani yonidan so'lak paydo bo'ladi. Tasavvur shu qadar ishlaydi insonda. Endi ayniqsa diniy notiqlar juda ham ehtiyot bo'ladigan bir aniq nuqta bor. Nimaga? Boshqalar uchun bu muhimligi sal pastroq, lekin diniy notiq uchun juda muhim. Chunki diniy notiq Allohning so'zini aytadi va Rasululloh sallallohu alayhi va sallam haqida gapiradi. Endi haligi testni ikkinchi variantini aytamiz. Bolaligimda maktabga borayotganimda ko'chani boshida yoshlari 100 dan oshgan, soqollari oppoq beliga tushgan nuroniy shu mahallani juda hurmatli oqsoqollardan biri o'tirardi. Haligi oqsoqol menga qarab: "Yana maktabga ketyapsanmi? Nima qilasan maktabda?" derdi desam, endi haligi nuroniy deganim o kishini maqtaganim hammasi tamom bo'ldi. Demak, bu yerda yana nimaga e'tibor berishimiz kerak? Rasululloh sallallohu alayhi va sallam haqida gapirayotganda biroz to'xtalib olib, biroz o'zimiz bog'lanib, biroz o'zimiz tasavvur qilib keyin gapirishimiz kerak. Mendan xafa bo'lishmasin, ayrim notiqlarimiz o'z shevasida, o'z holida, o'zini fe'l atvorida gapirishadi. Misol uchun internet sahifalarida ko'rib qoldim. O'sha hojilar bilan sayr sayohat qilib yurganda tushuntiryapti 50 boshchisi: "Mana mashatlar Rasululloh yurgan joylarda, mashatda yurgan Rasululloh. Ha shunda Rasululloh kelib, "Ey Rasululloh" desa, "Rasululloh, men senlarga o'tgan safar ham aytganman" deyapti. Endi testni ko'ryapsizmi? Demak, biz shevada gapira olmas ekanmiz. Nutq shunaqa narsaki, u til sohibidan o'ta zukkolikni, zakovatni, fasohatni, balog'atni talab qiladi.
Shunga javob berish kerak. Agar javob bera olmasa u not hisoblanmaydi. U mahmadona hisoblanadi. Biz ko'pincha suxandon so'zi bilan ham kifoyalanamiz, lekin suxandon degani ham notiq degani emas. Suxandon degani ko'p so'z biluvchi, so'z boyligi ko'p odam bo'ladi. Lekin uni qo'llay olmasligi ham mumkin. Biz hayotda ko'p ustozlarni ham ko'rganmiz, ayrim olimlarni ham bilamiz. İlmi bor, lekin ilmni nutqda chiqarib bera olmaydi. Ayrim notiqlar bor, ilm yo'q, lekin nutqda odamlarni jozibasi bilan, nutqi bilan o'ziga rom etib qo'yadi. O'zi aslida ikkitasi bitta bo'lsa edi, eng yaxshisi bo'lardi. Chunki nutqda agar ilm bo'lmasa ham odamlarni boshqa tomonga yo'llab yuborishi mumkin. Bugungi kunda afsuski Abdulla Qahhor aytganlardek, ko'chada birov qonun qoidasini buzsa hushtak chaladi. Militsiya xodimi, lekin nima uchun til buzilsa hech kim hushtak chalmaydi deganlardek, bugun nutq buzilsa, adabiy til buzilsa hech kim hushtak chalmayapti. Bugun notiqlikka da'vogarlar internet sahifalarida she'r o'qiyapti, nashidlar o'qishyapti, hikoyalar o'qishyapti. Lekin aytganimizdek, bu bilan odamlarga foyda qilaman deb turib o'zi ham gunohga botyapti desak xato qilmagan bo'lamiz. Chunki Rasululloh sallallohu alayhi va sallam haqida gapiradigan odam u kishini zotlari bilan yaxshi tanish bo'lish kerak. Shamoilni yaxshi bilishi, siyratni yaxshi bilishi kerak. Agar bilmasa gapirmaslik kerak. Afsuski shunaqa holatlar bugun bo'lib turibdi. Yoki misol uchun deylik, o'zbek tilidagi ayrim nutqlar bor. Men ularni nomma-nom kim o'qiganini ham bilmayman. Lekin Rasululloh sizni sog'indim degan misol uchun matn bo'ladigan bo'lsa, o'ta hissiz, hech qanaqa sog'inch yo'q, yurakda bir qalqish yo'q holatda Rasululloh sizni sog'indik deydi. Bunga ham testlar bor. Bir bola test sinovida, ya'ni 5 yoshli bolani o'tkazib qo'yishgan, qum o'ynayapti. Haligi bolaga xuddi shunaqa holatdagi past ovozlik, hech qanaqa ehtirossiz odam kelib, "Hey bola, qum o'ynama. Hey bola, qum o'ynama." deyapti. Lekin bola e'tibor ham qilmayapti. Keyingisi kelib, "O bola," desa, haligi bola unga qarab, "Ona," deb yugurib ketyapti. Gapirish ohangi, birovga o'sha yo'naltirilgan nutqni kimga aytayotganini bilish kerak. Afsuski, hozirgi kunda tele boshlovchilar ham, radio boshlovchilar ham qilayotgan bitta xato biz kameraga qaraganda kamerani ko'ramiz. Biz ustozlarimiz aytardiki, soxta. Ko'zing o'lik, yuraging o'lik, hech narsa yo'q senda. Unaqa chiqmagin efirga. Sendan xalq qarzdor emas. Nima deb qilasan xalqqa chiqib deydi. Mana assalomu alaykum aziz tele tomoshabinlar deymiz. Mana chiqayotgan yigitlar efirga chiqqansiz-a siz? Efirga chiqyapman, mana kamera deb tasavvur qilib salom berib ko'ringchi. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Xo'p. Ha. Qarang, assalomu alaykum, hurmatli do'stlar dedingiz, lekin tasavvuringizda kimni ko'rdingiz? Kamerani ko'rdingiz. Yo'q, kamerani ko'rmaslik kerak. Siz o'zingiz yolg'on gapiryapsiz. Do'stlar deyapsiz, o'sha do'stlaringizni ko'ring. Aytadiki, kamerani ortida onang kutib o'tiribdi. Hech kim ko'rmasa ham onang ko'radi dedi. Meni bolam chiqyapti deb dedi. O'sha onangga salom bergin dedi. Assalomu alaykum degin deyapti. Ana o'shanda kameradagi salomingiz ham assalomu alaykum muhtaram do'stlar, assalomu alaykum aziz tomoshabinlar soxta chiqmaydi. Bizda yo shou qilib shunaqa salom beramiz, yoki bo'lmasam assalomu alaykum deganda kameraga salom beramiz, temirga salom beramiz. U devor bilan gaplashgan bilan barobar, chunki bu temir. Demak, kameraning ichida o'sha ko'zida, nigohida onangizni ko'zini ko'rishingiz kerak bo'ladi. Nutq qilishda asosan 3ta asosiy yo'nalishlar bor. Bular deklamatsiya, birinchisi, ikkinchisi ifodali o'qish va uchinchisi badiiy o'qish. Badiiy o'qishda endi ayniqsa notiqlikda biz badiiy samimiy deb olamiz buni. Ifodali o'qish bizim mamlakatlarimizda juda rivojlangan. Men hozir ikkita yigitimizga matn berib ko'rdik, o'qib berishadi. Tasavvur Erkin Vohidov. Bolalik ekanda muallimimdan so'rabman bir kuni, "Aytingchi, agar yer shunday tezlikda aylansa chindan ne uchun to'kilib ketmas odamlar? Yodimdan chiqmaydi bir chelak suvni muallim bosh uzra aylantirgani. Qatra to'kmay yerga qo'yarkan uni,
tushundingmi deya mendan so'rgani. O'zingiz zeriktingizmi o'qiguningizcha? O'qigunimcha qiziq bordim, lekin hayajon bor. Ha. Nutq mana shunaqa agar ifodali o'qish afsuski bizda qolib ketdi. Dünyanın juda ko'plab mamlakatlarda ifodali o'qishdan deyarli voz kechildi. Ifodali o'qish o'tgan asr o'qishiga aylanib qoldi. Lekin bizda o'sha ifodali o'qish yoki shoirlarni o'qishi oddiy holdek normal holatda qabul qilinadi. Lekin bu hech ham nutq emas. Hatto she'rni buzadi. Misol uchun bolalik ekanda muallimimdan so'rabman bir kuni aytingchi agar yer shunday tezlikda aylansa chindan ne uchun to'kilib ketmas odamlar yodimdan chiqmaydi bir chelak suvni muallim boshim uzra aylantirgani qatra to'kmay yerga qo'yarkan uni tushundingmi deya mendan so'rgani desa zo'r o'qidi deydi. Odamlar qarsigam chaladi. Misol uchun notiq kim? Notiq qayerda turadi? Mana notiq hamma odamlarni boshida turibdi. Demak kim u? Demak u rahbar. Rahbarda qanday sifatlar bo'lish kerak? Rahbar bu qo'mondon. Endi qo'mondon butun o'zini rotasiga 1 2 1 2 oyog'ini ko'tar desa nima bo'ladi? Qo'mondonga quloq solinadimi? Yoki 1 2 1 2 rus tilidan nalevo deydi. O'ngga yo chapga deydi. Shijoat bo'lish kerak bo'ladi. Demak, nutq qilganda ovozni salobati o'ta muhim. Mana ovoz bilan ishlashimiz kerak sizlar bilan. Nimaga? Nutqlar hammasi juda baland. Ton baland. Nutq mana shu joydan chiqish kerak, qorindan chiqish kerak. Tepadan emas. Mana agar men ham pastki ovozimni olib tashlasam endi sizlarga doimiy pastki ovozda gapirganim uchun mana shu hozirgi gapirayotgan ovozim g'ayritabiiy tuyulyapti. Lekin mana sizlarda hech kim g'ayritabiiy tuyulmayapti-yu. To'g'rimi? Chunki shu ovozga o'rgangansizlar. Men bu ovozga o'rganmaganman. Mana pastdan chiqqan ovoz, bu yerdan chiqqan ovoz odamni tinglashga ham majbur qiladi. Mana shu nuqtani yaxshilab saqlang-da. Ya'ni shu ichkaridan chiqish bilan tepadan gapirish, ya'ni men o'zimcha o'ylardimki, bir kishi o'sha o'zini tabiiy ovozda gapirsa, ya'ni xato bo'lmasa kerak deb. Baraka toping. Shunga yetib kelamiz. Mana siz tabiiy ovoz deganingizda aslida sizlarning tabiiy ovozingizlar notabiiy. Bu tabiiy ovoz emas. Ha. Sizlar qo'llayotgan ovoz sun'iy ovoz. Mana men ham ovozimni sun'iylashtirsam, hozir baqirsam, mana hozir bu yerda emasda mana shu miyamdan gapiryapman, tepadan ovoz pardalarimni qiynab gapiryapman. Ovoz pardalarimni qiynaganim uchun boshimga og'riq kirib ketdi bir daqiqada. Tasavvurimizdagi tabiiy ovoz asli bu ovoz, bu yerdan chiqayotgan ovoz. Mana bu joydagi xalqimizdagi bir ishorat bor-ku. Bu qizlarda bo'lmaydi. Bu erkaklarda bo'ladi. Ovozimiz balog'atga yetganimizdan keyin bu erkaklik ovozi tagidan zabardast chiqsin ovozi deb Alloh shunaqa yaratgan bizni. Ovoz durrlashi boshlaydi. Mana shu yerdagi hammani ovozi 12 yoshda durrlagan. Mana o'zingizlarning bolalaringizni ko'ringlar, birdaniga ovozi durrlab qoladi. Keyin hayot o'zini oqimi bilan ketaverib tezlashadi, maydalashadi va ovoz yo'qolib qoladi. Biz rahbar qo'mondon dediga. Qo'mondon tez yurmaydi, tez gapirmaydi, tez harakat qilmaydi. Men shayx hazratlarini juda ko'p xotirlayman. 90-chi yillardan amri ma'ruflar kirib keldi. To'ylar amri ma'ruflarga aylanishi boshladi. Shunda juda ko'p ustozlar amri ma'rufdan oldin, hozir videolari ham bor, uni topib ko'rsanglar ham bo'ladi. O'rtoqlar, amri ma'ruf degani bu mana shunaqa narsa, amri ma'rufni yugurib, choy ichib, ovqat yeb eshitib bo'lmaydi. Iltimos, xizmat qilayotganlar joylarga o'tirib olinglar, amri ma'ruf bo'lganda Allohning kalomi o'qiladi bu yerda. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hadislardan gapirilganda o'tirib eshitish kerak deb avval ta'lim tarbiya berilardi. Hattoki ayrim imom domlalarimiz "Ey, senga aytayapman, o'tir, hozir gapirdim" degan joylarni ham eshitganmiz. Ammo shayx hazratlarining bironta ma'ruzasi shu tarzda boshlaganini shaxsan men ko'rmaganman.
boshqalardan so'raganda ham ko'rmaganman deb javob berishdi. U kishi Bismillahirrohmanirrohim deyishlari bilan odamlarga xuddi to'r tashlagandek ovozi bilan salobati bilan bosib qo'yardilar. Nima uchun onalarni gapi ikkita qilinadi ko'pincha bolalar tarafidan? Chunki ona mayda gapiradi, tez gapiradi. Ota nima deydi? Shqani, qori bola, bu yoqqa kelinchi deydi. Bola o'zidan o'zi taslim bo'ladi. Bo'yni egib, qilgan aybini bo'yniga olib, birdaniga kechirim so'rashni boshlaydi. Bu o'sha tepadan salobat bilan gapirishni xususiyati. Ya'ni biz gapirganimizda va yurganimizda albatta qadamimizga e'tibor qilishimiz kerak. Mana yana kuzatinglar. Og'ir qadam tashlaydigan odam og'ir gapiradi. Tez gapiradigan odam tez yuradi. Mana tasavvur qilinglar, biz o'zbek dublyajlarida juda hurmatli odamlarga Afzal Rafiqov ovoz beradi. Salobat bilan gapiradigan odamlarga. Sevgi qahramonlariga Fathulla Masudov, Sanjar Sadullayev, Behzod Muhammadkarimovga o'xshagan ovozi tenor bariton atrofidagi odamlar ovoz beradi. Agar Ali Kung Fu Pandaga ovoz berayotgan yigit Shohruxxonga ovoz bersa, kino shu darajada ta'sirli chiqmaydi. Nimaga? O'sha ovozga bog'liq. Butun dunyoda rahbarlarni, podshohlarni, diplomatlarni qanday qilib ko'rishish, qanday qilib gaplashish, nutqni qanday qilishga o'rgatishadi. Muomala madaniyati, nutq madaniyati o'qitiladi. Bunda siyratni o'qib chiqsangiz, ular siyratni o'rganishadi. Nutqda salobatni, ovozni go'zalligini ta'minlash uchun turli mashqlar bor va bu mashqlarni albatta qilmasdan yetib bora olmaymiz. Misol uchun bitta aktyor turli xil obrazlarni yaratadi. U bugun devonani o'ynaydi, ertaga podshohni o'ynaydi va endinga bir yana boshqa fe'llik odamni o'ynaydi. O'sha holatga kira oladi. Demak, ovoz ham bo'ysunadi. Ovozni ham bo'ysundirsa bo'ladi. Lekin mana shu o'rinda yana bitta narsaga e'tibor berishimiz kerak. Notiq aslo zinhor va zinhor artistlik qilmaslik kerak. Chunki bu yolg'on bo'lib qoladi. Misol uchun bir odam muttahamlik qilsa, bu artistlarga tegib ketmasin. Menga qara, artistligini yig'ishtir deyshat. Bu degani, sen yolg'on gapiryapsan degan. Senga ishonmayman degan. Ruslayam aytadiki, nutiy artist deydi. Eng aliga uchiga chiqqan yolg'onchini artist ekan bu deydi. Demak, rolga kirib bo'lmaydi. Notiq rolga kirib o'qib bo'lmaydi. Mana bolalarimiz o'qib berishdi. Men o'zim ifodali o'qishni ham aytib berdim. Endi deklamatsiya, o'sha turli o'qishlar bor dedik, deklamatsiyani aytib o'tdik. Deklamatsiya bu katta pafos bilan, demak, kenglik bilan o'qiladigan usul. Misol uchun men nechun sevaman O'zbekistonni, tuprog'in ko'zimga aylab tutiyo deb bu katta maydonlarda deklamatsiya qilinadi. Nutqda demak bu narsa oddiy nutqqa mumkin emas. Misol uchun aziz birodarlar va namozxonlar desa kulgili chiqadi. Yoki bo'lmasa mana shoirlarni o'qishini ko'pincha hali gapirsak, ayrim shoirlar xafa bo'lishadi. Siz bizni o'qishimizni noto'g'ri. Men noto'g'ri deyotganim yo'q, uni tarix noto'g'ri deydi, uni ustozlar noto'g'ri deydi, uni notiqlar noto'g'ri deydi. Notiqlik haqida minglab kitoblar bor, minglab professorlar, akademiklar bor. Ular noto'g'ri deyishadi. Hamma kitoblarda, har xil tilda, ingliz tilida, rus tilida, o'zbek tilida kitoblar bor. Misol uchun men nechun sevaman O'zbekistonni, tuprog'in ko'zimga aylab to'tiyal, nechun vatan deya yeru osmonni deb o'qiladi. Endi men balkim xunukroq o'qigandirman, ular balkim chiroyliroq o'qir, lekin shu ohangda o'qishadi. Agar buni nutq desak, uyga kelganda ham xuddi shunaqa gapirish kerakda odam o'zi mana o'zidek bo'lish kerakda. Bolam maktabda necha baho olding deydigan bo'lsa, bolasi otam jinni bo'lib qopti deydi. Bu nutq emas. Aktyorlar mana ijro. Ijroga keldik endi. Ular turli obrazlarda buni o'qishi mumkin. Misol uchun mana shu bolalik she'ri
quvnoqroq holatini bering desa rejissyor, u quvnoqroq holatda. Ey bolalik ekanda muallimimdan so'rabman bir kuni aytingchi, agar yer shunday tezlikda aylansa chindan ne uchun to'kilib ketmas odamlar? A, deyish mumkin. Obraz yaratyapti u. Lekin notiq bunaqa gapira olmaydi. Afsuski biz ayrim notiqlarni o'sha obrazga kirib gapirganimiz zo'r gapirdi deymiz. Faqat shun bilan kifoyalandi, lekin tinglovchi shun bilan kifoyalanib qoladi. Zo'r gapirdi deydi. Nima gapirdi desa bilmadimmi, lekin zo'r gapirdi deydi. Ayniqsa o'sha hikoyalarni, rivoyatlarni yoki hadislarni gapirayotganda juda ehtiyot bo'lish kerak. Hadis bilan ertakni keskin ajratib olish kerak. Keyin diniy notiq ekan degan so'zni maksimal darajada qo'llamasligi kerak. Chunki ekan ertakka yondosh. Rasululloh qilgan ekanlar, Alloh aytgan ekan deb bo'lmaydi. Alloh aytgan, Rasululloh qilganlar, buyurganlar shunaqa bo'lgan. Bu nuqtasi bor buni. Bu haqiqat. Mana asosiy nozik nuqtalar. Qana qilib she'rni samimiy o'qisa bo'ladimi? Nimaga e'tibor berish kerak desa, samimiy. Agar siz o'zingiz shuni aytsangiz qanday aytardingiz? Matnni o'zlashtirish degan gap bor bizda. Matnni o'zlashtirish degani biz yodlash bilan almashtirib qo'yganmiz. O'zlashtirish degani yodlash emas. O'zlashtirish degani matnni o'zingizniki qilib olgani, ya'ni u matnni sizdan boshqa hech kim gapirmayapti. Bitta siz gapiryapsiz. U kitobda yozilgan, lekin kitobda yozilganini unutasiz, uni o'zlashtirasiz. Bolalik ekanda muallimimdan so'rabman bir kuni. Aytingchi, agar yer shunday tezlikda aylansa chindan ne uchun to'kilib ketmas odamlar? Ne uchun to'kilib ketmas odamlar demang. Siz o'zingiz so'rayapsiz. Bolalik ekanda shu bolalik bo'lgan uchun deyapsiz. Hayotda gapirsa shunaqa gapirasiz. Ne uchun to'kilib ketmas odamlar? Yodimdan chiqmaydi. Bir chelak suvni muallim boshim uzra aylantirgani. Qatra to'kmay yerga qo'yarkan uni tushundingmi deya mendan so'rgani. Qarang, bitta so'z bilan haligi testimizni yana takrorlayapmiz. Tushundingmi deganda biz salobatlik, yaxshi ulug' o'qituvchi haqida gapirayotganimizni aytib o'tyapmiz. Bolalik ekanda muallimimdan so'rabman bir kuni. Aytingchi, yer agar shunday tezlikda aylansa chindan ne uchun to'kilib ketmas odamlar? Yodimdan chiqmaydi. Bir chelak suvni muallim boshim uzra aylantirgani. Qatra to'kmay yerga qo'yarkan uni chindingmi deya mendan so'rgan desak, hali muallimmi? Biz aytib bergan katta odammi? Tasavvuri o'tib ketadi. Mana o'shaning uchun nima uchun salobat kerak, nima uchun nutqda kattalik kerak degan savolga mana shu yorqin javob. Ya'ni siz buyuk shaxslar haqida gap ochar ekansiz, gapirar ekansiz, buyuk shaxslarni gapini yetkazayotgan ekansiz va uni boshida Allohning so'zini yetkazayotgan ekansiz. Demak, siz bunga majbursiz ishlashga. Dehqonni qo'liga skalpel berib operatsiya qilgin deb berib bo'lmaydi. Afsuski, nafaqat notiqlikda, boshqa sohalarda ham sohasiga aloqasiz odamlar o'sha sohaga kelib qolgan. Buni men gapirayotganim yo'q, buni butun dunyo gapiryapti. Yoki mashq qilib, mehnat qilib ishlash kerak, yoki bo'lmasam bu kasbni tark etishi lozim. Chunki qo'lidan kelmagan odam qila olmaydi. Qo'li yo'q odam, qo'lsiz odam xirurg bo'la olmaydi. U xirurg bo'lish uchun, amaliyot bajarish uchun albatta qo'l bilan yo bo'lmasam juda ali mahoratli bo'lsa oyoq bilan harakat qilish imkoniyatiga ega bo'lish kerak bo'ladi. Nutqda ahamiyati muhim bo'lgan narsalarga e'tibor qilishimiz kerak bo'ladi va misol uchun sportchilar har kuni mashq qiladi va yuksak natijalarga erishadi. Notiqni nima kami bor? Notiq albatta mashq qilish kerak bo'ladi nutqini. Mashq qilmasdan chiqib gapirib ketaveraman, bular nima edi, men bilganlarim bular bilmaydi deydigan bo'lsa u notiq bo'lmaydi. Nutqini ravonligiga, tekisligiga, to'kisligiga e'tibor qilish kerak bo'ladi. Misol uchun bir xil notiqlar bor. Men juda ko'p internetda ham kuzatdim, mana shunaqa qilib turib gapiraveradi. Choyxonada oshxo'rlikni baxt deb bilgan og'ayni, shu bir kunlik halovatni naqd deb bilgan og'ayni, ishi yo'q ular odamlar bilan. Eshitishga majbur bular.
yoki bo'lmasam choyxonada oshxo'rlikni baxt deb bilgan og'ayni, shu bir kunlikni naqd deb bilgan og'ayni, qumursqadek tiriklikdan o'zga g'ami bo'lmagan, din olami, ishq olami, ruh olami bo'lmagan deb go'yoki shiddat bilan gapirayotgandek bo'ladi. Bu ham noto'g'ri. Misol uchun efirga chiqayotgan odam ham garchi olim bo'lsa ham, garchi o'ta bilimdon bo'lsa ham, u bilimdonlikni da'vo qilmasligi kerak. Chiqib olaman, juda aqlliman deydigan bo'lsa, odamlarda antipatiya deydi. Odamlar uni o'zidan o'zi yiroqlashtiradi. Keyin notiqni xalq bilan o'rtasiga devor turadigan narsalar bor. Ayniqsa diniy notiqlar ehtiyot bo'ladigan narsa bor. Buni ko'pchilik e'tiroz qilishadi, lekin e'tirozlariga yana biz e'tiroz bilan savol bilan javob qilamiz. Misol uchun ayrim diniy notiqlar ayn harfini o'zbek tilida qo'llashadi. Ni'mat, ma'ruzamiz, mav'izamiz, juma namozidan keyin deb ayn bo'lmasa ham assalomu alaykum muhtaram jamoati musulmin deydiganlar ham bor. Men o'zim eshitganman, bu tuhmat emas. Lekin tasavvur qilinglar, ruscha qo'shib gapiradigan yoki jargon tilda gapiradigan odamlar sizlarga yaqin bo'la oladimi? Sizlar tez yerikasizlar. Sizni doirangizdan hisoblanmaydi u odam. Ikkinchi marta istamaysiz shu odam bilan suhbatlashishni. Nima uchun u odamlar siz bilan suhbatlashish kerak? Notiq ingliz tilida shunaqa gapirish kerakki, ingliz hayron qolsin. Arab tilida shunaqa gapirsinki, arab hayron qolsin. O'zbek tilida shunaqa gapirsinki, o'zbek hayron qolsin. Notiqlarni arab tilini bilishi haqidagi ma'lumotni yetkazishga shanslari bor, imkoniyatlari bor. Ya'ni marhamat, hadisni juda go'zal qilib o'qib bersin. Oyatlarni go'zal qilib o'qib bersin, tajvidni go'zal qilib ifoda qilib bersin. Lekin o'zbek tilida gapirganda oddiy va samimiy bo'lish kerak. Yana bitta narsa, Jaloliddin Rumiyni go'zal iboralari har bitta notiq uchun dasturul amal birinchi yoqilgan chiroq bo'lish kerak bo'ladi. Asling kabi ko'rin va ko'ringaning kabi bo'l. Birinchi o'zi aslimizni ham tarbiya qilishimiz kerak. Hali sizni to'g'ri savol berdingiz, misol uchun odam mayda qadam bo'ladigan bo'lsa, u albatta qadamini katta qilish kerak. Agar o'ta halim va yumshoq bo'ladigan bo'lsa, u o'ta halimlik va o'ta yumshoqlikni olib tashlash kerak. Afsuski, ayrim notiqlarimiz o'ta halim. Bitta narsa e'tibor qilinglar, o'ta halimlik bilan ham nutqi bo'lmaydi. Hamma narsada me'yor yaxshi. Misol uchun suv. U ko'p bo'lsa cho'kib bo'lasiz, oz bo'lsa chanqa bo'lasiz. Olov kam bo'lsa sovqatasiz, ko'p bo'lsa kuyasiz. Fe'lda ham xuddi shunaqa bo'lishi kerak. Fe'lda hamma narsa me'yorida bo'lishi kerak. Me'yordan tashqari narsa har doim ortiqchalik qiladi. Ayrim shu soha xodimlarini bilaman, bir chekadan yurishadi. Zo'rga gapirishadi. Ulardan notiqlik talab qilib bo'lmaydi. O'zini gapini o'tkazadigan darajada bo'lishi shart. Shuning uchun hozir sekin-sekin mashqlarga o'tamiz, yana savollar bo'lsa savollar bilan ketaveramiz. Demak, eng birinchi navbatda mana diafragmani ishga solish uchun nafasni joyiga tushirib olishimiz kerak. Nafas mana shu diafragmadan chiqish kerak. Bu butun dunyo qonuniyati. Asosan sport turlari hammasi nafasga qurilgan. Polvonlar ham mashinani olib o'tishadi-yu, shu nafasida ko'tarishadi ular ham. Nafas o'zini o'rinda bo'lsa, u har qanday kuchni o'zidan itara oladi. Men hozir shu ikkita yigitimizga yana meni yonimga chiqishlarini so'rayman. Kelinglar. Qornimni ushlaysizlar, belimni ushlaysizlar, kelinglar. Ha. Siz ham ushlang. Endi kuchinglar boricha meni nafasimni chiqaringlar. Chiqaringlar kuchinglar. Ushlanglar. Mana shu ikkita odamni kuchi yetayotgani yo'q nafasimga. Nafasim to'layapti. Mana endi sizlar chuqur nafas olinglar. Mana bu yoqqa olinyapti, bu yoqqa olinyapti. Bu noto'g'ri mana. Nafas oling yana chuqur. Mana endi mana nafasim qiling. Mana bu nafas. Mana bu yoqqa ketyapti yana nafas. Qani? Bu yoqqa ketyapti baribir. Bu yoq ham to'layapti, bu yoqqa ketyapti. Endi nafasni qachon to'g'ri oladi degan savol ham bor. Allohning iznidagi har qanday odam to'g'ri nafas oladi.
bu çakaloqlar yaş kattalar uxlaganda sajda va rukuda to'g'ri nafas oladi. Uyg'oq paytida sajda va rukuda to'g'ri nafas insonga kelarkan 360 tomiringizning hammasida nafas aylanadi. Buni olimlar isbot qilishgan. Va ruku sajda qilinglar degan emas u, lekin ruku bilan sajdani holatini tushuntirgan. G holatini olasiz. Atirgul hidlagandek chuqur nafas olasiz deb shunda atirgul mashqini berishgan. Chuqur nafas olish. Shu mashqini kuniga eng kamida 5 marta bo'lmasam 7 marta bajarish kerak deb tavsiya qilishadi. Yerga o'tirasiz deydi. Tas qismingizni yerga qo'yib turib, xotirjam bo'lasiz deydi. Ana undan keyin deydi, bu qismni ko'tarib, peshonani deydi, tizzaga yaqinlashtirasiz deydi. Sajda holatini tavsiya qilishadi. Xo'p, endi nafasni qanday qilib joyiga tushiramiz? Siz uyquga ketdingiz, to'g'ri nafas olasiz. Chunki uxlaganda qilib nafas olsa, odam ertalabgacha o'lib qolishi mumkin. Odam xotirjam nafas oladi. Demak, burundan nafas olamiz, og'zdan chiqaramiz. Avval har qanday holatda birinchi diafragmani bo'shatib olishimiz kerak. Biz misol uchun bizda nafas ol desa, nafasi ustiga nafas oladi. Ayniqsa qorakalar juda bilish kerak. Juda ko'p qorilarda shayxlardan tashqari juda ko'p shayxlarni men ko'rdim. Ular to'g'ri nafas olar ekan. Qayerdan o'rganishgan desam, ustozlari o'rgatgan. Ustoz qanaqa bo'lsa, shogird ham shunaqa bo'ladi. Ayrim ustozlar misol uchun o'zi tabiatan ustozidan to'g'ri nafas olishni o'rgangan, u Qur'on o'qitayotganda ham to'g'ri o'qitadi. A'udzu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahirrohmanirrohim dedi. A'udzu billahdan keyingi nafas tagida qolib ketdi. Bismillahga ustiga nafas olyapti. Yo, unaqa emas, qarang. Chiqarasiz. Olasiz. A'udzu billahi minash shaytonir rojim. Chiqarib olasiz. Bismillahirrohmanirrohim. Keyin oyatga o'tasiz. Nafas joyiga tushib olgandan keyin nafasni kengaytiruvchi mashqlar ham bor. Kalta nafasni joyiga keltirish uchun mana demak, birinchi nafas chiqarishdan boshlaymiz doim. Nafas chiqaramiz. Olamiz. Mana kelyapti. Ana, barakalla. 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 Keyingisi ayniqsa nutq qiluvchilarga, Qur'oni hofizlarga, umuman ovoz bilan ishlaydiganlarga eng muhim mashqlardan bittasi. Juda kam mashqlar beraman sizlarga. Bu doimiy qilib yuradigan narsalar. Bu siz iloji yo'q. Koptog mashqi deyiladi. Demak, basketbol koptogini qo'limizga olamiz. Uni go'yoki bitta bigiz bilan kichkina teshib qo'yamizda. O'shani nafas nimasini ichidagi damini sekin chiqaramiz. Bu xuddi konveyerga o'xshaydi. Nafasingiz taqsimlanib chiqishga o'rgangandan keyin nafasingiz o'zingiz gapirayotganingizda taqsimlanib chiqishi boshlaydi. Ichingizda mexanizm paydo bo'ladi. Mashqdan. Misol uchun mana chiqarib ola qoldim. Mana nafasni deb chiqarib olsangiz ham tugadi nafas. Lekin uni taqsimlab chiqarsangiz, nafasingiz kengayadi. Butun dunyo vokalistlari ham shu bilan shug'ullanadi. Vokal bilan shug'ullanadiganlar ham bu mashqni doimiy qilishadi. Nafasingiz katta olganingizdan keyin, misol uchun mana Shayx Abdulbositlarning nafaslari shunaqa katta. E'tibor qilsanglar, oyat bilan oyatni o'rtasida bo'ldi shekilli, tugat bo'ldi shekilli deb o'ylaysiz. Yo, u nafasini rostlaydi. Nafasini rostlab, nafasini olib, chiqarib, agar nafasi to'liq o'sha oyatga yetmaydigan bo'lsa, mo'ljallagan joyiga yana boshqatdan nafas oladi. Nafasi keng odam xuddi dengizda cho'milgan odam bilan barobar. U dengizda xohlagancha cho'miladi. Xohlasa orqachasiga suzadi, xohlasa oldingasiga suzadi.
xohlagan holatda suzishi mumkin. Nafasi kichkina odam xuddi tog'arada cho'milayotgan odamga o'xshaydi. U faqat boshdan suv quyishdan boshqa iloji yo'q. Kichkina nafas bo'ladi. Nafasi bir pasda tugab qoladi, yetmay qoladi. Nafas mashqlari juda ko'p. Aslida notiqlik kitoblarini ochsanglar, nima uchun bu mashqlar haqida gapirmadi deb o'tirmanglar, lekin eng asosiy mashqlarni sizlarga aytdim. Birinchi kalta nafas, demak, nafas burundan olib og'izdan chiqariladi. Yana bitta o'sha nafas miya bilan birga ishlash uchun, demak, o'ngdan nafas olib to'g'riga chiqariladi va chapdan nafas olib to'g'riga chiqariladi. Nafas aytib o'tgandek, mana hozir bolalar ushlab ko'rishdi-yu, o'sha polvonlar ham shu nafasini ustiga, diafragmani ustiga qo'yadi. E'tibor qilinglar-da, mashinalarni ko'tarayotganda mana shu joyga qo'yishadi. Yoki anaqani toshlarni uradigan joyini ham mana shu yerga mahkam ushlab turadi presini, ana o'sha presini ustiga og'irlikni tashlashadi keyin. Xo'p, endi diktsiya, artikulyatsiya. Bu lab va jag'ni ishlashi. Qarang. Gap organlarida mana shu ikkita tish og'rishlikani yo'q. Bu jag' ishlash kerak. Unli harflarni talaffuzi o'ta muhim. Hamma tilda. Bu arab tili bo'ladimi, o'zbek tili bo'ladimi? Mahrajlarni o'rindan chiqishi muhim. Ayniqsa unli harflar o'zi unli va undosh harflar. Undosh demak unlikka urushib chiqadigan harflar. E deganda lablar demak bir barmoq sig'adigan darajada tish ochilish kerak bo'ladi. A da ochiladi. O da to'liq O shaklini oladi. O da bundan kichikroq shaklni oladi. U da bundan ham kichik shakl oladi va I da yana iljayi shaklni oladi. Bu lab shakli. I E barmoq kirish kerak. A O O U I lab ishlashi zarur. Tish jag ishlashi zarur. Afsuski bu balkim zamonni bugungi shiddati bo'lsa kerak. Juda ko'p odamlar jag'ini ochmasdan mana shu holatda gapiradi. Lekin ular nutqi chiqadi, men nutqim chiqmaydi. Unaqa gapira olmayman. Men hozir hammalarni ko'rdim. Deyarli jag'ilar ochilmaydi. I A O O U I. Ana endi I E erkalamang harflarni. Agar siz nutqi shunaqa bo'ladigan bo'lsa, mana shunduq paydo bo'ladi. I I E A ovoz to'liq chiqish kerak. Bu yerdan chiqib ovozni to'ldirib oldinga otilish kerak. I E A O O U I qani? I E A O U I O U I endi B harfini qo'shamiz. B B ba bo bo bu B qani? Siz boksyorni, bokschini tasavvur qiling. Unda uryapsiz. Yo'q. Qattiq uring. B B bitta uring nokaut bo'lsin. B B ba bo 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 ha bo bo ha bo B ovoz chiqyapti mana. Demak, keyingi mashqimiz bu o'sha diktsiya artikulyatsiyada harflar bir-biriga urushganda to'liq yanglishmasdan ovoz chiqishini ta'minlaydi bu ham. B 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 I holatida labni ushlab turing. I. Ketqizmang, lab tursin I holatida. Shu holatda A deng. A. Ko'rdingizmi? Jag'i ishlamagan uchun shunga moyilligi bor, gapira olyapti. Lekin aslida bunaqa bo'lmaslik kerak. Endi A qiling, oching. A. Oching, A. A holatida tursin. A deng. A. Ya'ni tursin, qaytarmang. Yo'q. Emas. A oching, A. A. Qaytmasin. A holatda qolsin. Aytib turibman. Yo, ani aytmaydi, lab shu holda holatda qotsin. A.
Yana, açın. Ha. Ha. Yine de şu halatta iyi deyin. E. Demek, lab muhumake. A halatta ı diyor, iyi diyor olmasız. Demek başka harflerden çıkmaydı. Lekin, yaparken de bana iki anaşı çişini arasından gebrup koyuyoruz. Hamasını. Umumman cer işletkeni yok. Şu harfler uruşken halatı da nutuk güzelliğini yok atadı. Demek, lri, lre, lra, lro, lro, lru, lri. Bu birincisi. İkincisi, rli. Rli, rle, rla, rlo, rlo, rlu, rli. Üçüncüsü, bunu koşamız endi. Lirli, lirli, lirarla, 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 lirurlu, lirli. Bitti söz kalıp aytamız. Lirli, lirli, lira, lira. İşitsin, devarla işit, devardan avaziz kaçsın, ozizge. Lirli, lirli, lira, rulo, rulu. Yo, rli götüp gittiniz. Lirli, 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 lira, lira. Hoş gittiniz. Lirli, lirli. Lirli, rli, rle, rla. Ya, lirli. Lirli. Ri, rli, rle. Lri, lre, lra. Lri, lre. Hop. Lra, lro, lro, lru, lri. Yaxşı. Endi rli. Rli, rle, rla, rulo, rulu, rulu, rli. Barakalla. Ovoz chiqyapti sekin sekin. Endi 3-chi mashq. Lri, rli, lre, rle, lra, rla. Otta harf. Lri, lri, rli. Ha. Lri, Liril lirli lirli lirarla lirarla liril lirli sos qiyin. 4-tasini aytirmasam ham bo'ladi.